Uchun Tiqilib o'tirishim kerak. Albatta, kameraga chiqmaymiz. Hozir biz tugab ketgan trend o'ynaymiz. Tugab. Tugab, qurib ketgan "Норм или стрём" degan o'yini. 50 ga kirgan ona iPhone 17 Pro Max oq rangidan tutish норм или стрём? 30 marta норм. Yoshini ha deb aytib, man yoshman deb onani gapini ikki qilish норм или стрём? Стрём. Норм. Man kenja bolangizman, erkatoyingizman. Нормально. Нормально. Tuh. Xo'sh, Tuh deb qaytarib oldim deb. Qaytarib oldim. Стрём. Xo'sh. Bolalaringizni birovlarni oldida yomonlash норм или стрём? Endi стрём mi? To'rt marta стрём. To'lib ketgan yuragimni. Nima to'lib ketgan? Bekka Ya, aytib qanaqa qo'yaman. Aktrisasiz? San'at va madaniyat universitetida o'qiganmisiz siz? Katta Qanaqa katta universitetlar aktrisasiz? tugatganman, bolam. Universitetlarni so'rama, man aytmayman.